Va, narsani. Oh, va nihoyat keltirib bo'pti-ku. Ну, ajoyib, ajoyib. Так, yaxshi. Hozir narsalarni olib, ovqatlanib, fermaga qaraymiz. Oha. Eh, qishloq baribir zo'rda. Ну, okey, ajoyib, ajoyib. Так, oh, chinors lekin unchalik o'smabdi. Ну, хотя, ну, нормальный bo'ladi. Так. Yaxshi, ajoyib. Bularni ham olamiz. Okey, do'stlar, kanalga obuna bo'lib, videoga layk bosib qo'yinglar. Bu judayam zo'r. Menga yordam beradi. Ha. Eh, do'stlar, короче, bugun videoda biz nima qilsak ekan? Ha, так, стоп. Anavi kim bo'ldi? Ey, ey, bu yoqqa kel. Давай, tashla ishingni. Nimaga? Давай, bu yoqqa kel. Isming nima? Meni ismim Toms. Давай, kela qol. Так, hozir meni ortimdan bo'lsin. Agar bo'lmasang, o'lishga majbur qilaman, tushundingmi? Давай, yur. A, xo'p, aka. Akalama. Ha, mayli, akalaver. Так, okey, давай, baxtga. Ah, xo'p, meni qayerga olib boryapsiz o'zi? Senimi? Baxtga, sen baxtga, voy, hech narsa qilmayman, shunchaki seni qo'rqityapman. Так, давай, oldimga tush, oldimga tush, oldimga tush. Mana u eshikni olib qo'yadi. Давай, baxtga, ke. Voy, bro, nima qilyapsiz? Meni qayerga olib boryapsiz? Meni rayonga, ay, bizni rayonga xush kelibsan. Чёрт lar rayoni. Agar bizni tashlab ketsang, boshliq seni o'ldiradi. Ha, ну okey, давай ketdik. Yo, voy, do'stlar. Okey. Давай, kira qol, kira qol. Eh, kir, kir, kir. Давай tush. Xo'p, bro, nima qilyapsiz siz? Menmi? Men hech narsa qilmayman. Boshliq mana shumidi? Oh, salom, qalaysan, yaxshimisan? Qo'y, siz meni qayerdan bilasiz? Siz kimsiz o'zi? Eh, men seni dadang bilan judayam yaqin do'st bo'lganman. Afsus, afsus, dadang olamdan o'tdi, sen esa menga qolding. Endi sen menga ishlashga majbursan. Agar ishlamasang, men seni o'ldiraman. Jinursa, nimaga ishlashim kerak? Voy, брат. Ha, брат deyapman. Ukam. Короче, ko'p o'zingni girma. Meni kuchim ko'p. Men Gloryman. Oh, Glory, axir bu seni kuchingga chetolmaydi-ku. Unchalik qattiq urma uni. Sen axir afsungarsan. Bitta zarbada уже sen yo'q qilyuborasan uni. Ha, hozir ha, deyarli zarba bermadim, lekin sen vrachga ko'p издеваться qilma, tushundingmi? Tushundingmi, o негр? Ha, tushundim, tushundim, bro. Так, короче, senga bitta ish beraman, так hozir to'xtab turda. Hozir men senga bitta ish beraman. Так, ma, mana dorilarni birikta uylarga olib borib oborasan, короче. Так, mana manzil. Так, va anavi uyingdagi narsalarni. Так, стоп, to'xtab turda. Ha, anavi uyingdagi narsalarni, anavi, короче, men senga hozir bitta uy beraman. Bos, beraveraymi? Ha, o'g'lim, beraver. Давай. Agar bossni xafa qilsang, jin ursin, odamlari seni kallangni olishadi, ukam. Ha, yo'q, shunaqa yomonmi? Ha, shunaqa yomon. Так, jin ursin. Bo'ldi, ukam, так, так, qani kela qol. Senga, yo'q, mana. Так, hozir. Okey, bo'ldi, mana. Bu uy senga. Так, ichida sandiqlarni o'zing to'ldirib qo'yasan. Короче, mana kompyuter ham bor. Bemalol ishlaringni qilsang ham bo'ladi. Так, endi ishga kirishdik. Давай, давай, baxke, baxke, давай, ye. Jinursa, namcha qo'polsiz. Bizni tug'di, faqat erkakchasiga gapiradi. Давай, ke. Masala kim bo'ldi? Ah, la'nati. Dorilarni nima qilaman? Qayerga qo'yaman? Mayli. Mana bu ro'paramdagi qo'shnimga qo'yaman. Так, okey, ketmonni olayda. Sen ursin, ketmon bilan bir ikkalasiga solmoqchi edim. Kuchi ko'p ekanda uni. Afsunkarligini bilmabman. Так, sen qayerga qo'ymoqchi edim? Mana ularni ekib olay avval. Okey, yaxshi. Mana bu kim edi ismi? Gloriymi, Bloriymi? O'sha kelib qolmasa bo'ldi u. Вообще. Men u haqida bilaman, do'stlar. U judayam ayyor tulki. Judayam. Anavi bitta qizni sehrlab qo'yib o'ldirgan. U o'sha maktabdan haydalgan Glory afsungar u. Ну, okey do'stlar, sizlar kanalga obuna bo'linglar. Ey, obuna. Sen nima qilyapsan? Men senga ish berdim. Давай uylarga men senga bergan dorilarimni tushunmadim. A, bo'ldi aka, bo'ldi. Давай ishni boshla. Ferma bugundan, короче, bugundan keyin endi fermaga qaramaysan, tushundingmi? Ma senga, ma fermaga qaraganing uchun, ma senga. Bo'ldi aka, bo'ldi. Ursin. Bo'ldi, urmang, urmang. Ha, давай kela qol, qani. Bo'ldi aka, bo'ldi. Ursin. Burnim qonayapti. Ha. Ertaga ishni boshla, короче. Men kelaman, qaytib kelaman. Давай. Ha, uying bu tarafda edi. Qani ketdik bo'lmasam. Eh, ukam, sen mendan xafa bo'lma. Sen shunchaki men aytganimni, boshliqni aytganini qilmaganing uchun shunaqa buyuribsan. Amca tez yugurasiz. Axir men качок kuchliman, ukam. Sen meni bilmas ekansan. Oh, jin ursin, kech ham tushib qoldi. Так, okey, ha, ajoyib. Так, нормальный. Qorning to'ydimi? Ha, to'ydi. Ha, boy bo'lganim uchun yana yo'q, to'xta. Bizni to'dada kechirim so'rash yo'q. Esimdan chiqib ketibdi. Jin ursin. Mayli, давай. Ishni boshla. Boshla, ey. Mana bu uylarni bittasiga dorilarni qo'yib chiq. Keyin uyni egasi kelib, ichib ko'radi va bizga murojaat beradi. Okey, lekin virusni qayerdan topadi? Voy, axir biz. Jin ursin, keyin bilib olasan. Ну, так faqat mana uyga tashlama. Bu meni uyim. Qaysi? Mana uyga tashlama. Bu meni uyim. Xo'p, tushunarli. Jin ursin. Jin ursin, do'stlar, bu ablah nima qilyapti? Так, eshitib qo'ymagan bo'lsinlar. Ну, okey. Yo, mana bu bittasini solib qo'yaman. Endi bu yerdan ketaman. O, unchalik ham yomon emas ekan, lekin menga yoqyapti. Так, oyligi qancha ekan, oyligi? Oyligi so'rashim kerak, so'rashim. Так, Glory bilarmikan, a? Albatta bilaman. Voy, ё-моё, qo'rqib ketdim. Oh, jin ursin. Короче, o'zi, ay. Короче, oyligi $10. $10 nima shunchalik balandmi? Ye, ukam, sen nima davlat ishlaridan bu muhimroq. Так, yana ishi bormi? Qancha dori qoldi? 3ta. 3ta uyga olib bor bo'lmasam. Давай, bo'l. Narigi rayondagi yerga ham qo'y. Xo'p bo'ladi, xo'p. Давай. Xo'p. Ha, jin ursin. Так, do'stlar, mana bu uyga qo'yishim kerak. Так, menda blok bormikan? Yo'q ekan. Manitdan olamiz. Ey, meni uyimda nima qilyapsan? Yo, seni uyingizga tegmayapman. Так. Okey, qani. Sizni ishingiz yo'qmi? Men ishimni bajarib bo'lganman, братишка m. Bu yerda sandiq yo'q ekan-ku. Tashlab qo'y uchalasini ham. Ko'proq zarar tegadi ularga. Xo'p. Так, mana stolga tashlab qo'ydim. Endi ketdik. Yana ish bor senga. Qog'ozni ham tashlab ketaver. Qog'ozni ichida manzil ham bor. Jin ursin. Ah, bo'ldi. Давай, ketdik. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Давай, go, obuna bo'lib, videoga like bosinglar. To'g'ri aytyapti bu. Isming nima edi seni? Tomas. Tomas meni ismim. Tomas. Uh, ajoyib. Так. Bossga salom ber, tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Jin ursin, o'zim o'chirdim. Давай, tusha qol. Так, опа, давай, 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 kela qol, kela qol. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, boss. Mana Tomas keldi. Так, ishlarni yaxshi bajardi, men qarab turdim. Yaxshi, yaxshi, salom, salom. Assalomu alaykum. Ha, nima dedi? Bilmasam, men yaxshi eshitmadim, men yaxshi eshitmadim. Так, nima deding? Ha, salom berdim, salom ber dedingiz-ku. Ha, yo'q. A, ну окей, yo'q. Брат, так, короче, bizga o'ta, bizga ham, oh, yangilar kelibdi-ku. Так. Ah, Tom. Beraman. Okey. Men senga ikkita manzil beraman. Так, men senga bugun ko'proq dori beraman, ko'proq ishlar beraman. Так, okey, давай, bo'ldi. Men senga xabar yuboraman. Go, так, stop, to'xta, mana uni ol. Mana. Senga niqob kerak bo'ladi. Niqobni kiyib ol. Niqobni? Ha, давай kiy. Xo'p. Jin ursin. Jin ursin, min ursin dema. Так, bo'ldi. Ha, ehtiyot bo'l. Bu yerda o'g'irlik bo'lmasin. Так, okey, давай. Sen уже yosh bo'lmasan, уже bilasan, to'g'rimi? Так, meni ham ishim bor. Давай, ishni boshla. Xo'p, bo'ladi. Давай, давай. Jin ursin. Jin ursin. Okey. Так, okey, manzil yaxshi. Jin ursin, do'stlar, mana bu. Так. Mayli, golemdir, golemdir. Так, mana uyga tashlab chiqishim kerak. Jin ursin, Minecraft qotyapti yomg'irni deb. Ah, yo-ma-yo. Okey, tashlab qo'yaman buni. Так, sho'rvani ham tashlab qo'yaman. Oh, ha, hammasi ajoyib, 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 ajoyib. Qo'y, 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 qo'y. Qo'y, Toms, Toms, Toms. Qoch, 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 politsiya kelyapti. Aq, nima, nima? Qoch, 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 politsiya, politsiya kelyapti. Jin ursin, qoch, давай, давай, bo'l, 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 bo'l. Ah, xo'p, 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 mana ketyapman. Так, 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 o'rmonga yashirinamiz, o'rmonga. Kim u politsiyachi? Ha, jin ursin. To'damizda kimdir politsiyaga ishlaydigan bitta ahmoq bor ekan. Давай, bu yoqqa tush, oy, oy, bu yoqqa tush, jin ursin. Ah, yo-ma-yo. Ah, nima bo'lyapti o'zi? O'tir, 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 jim, jim, jim. Давай, так, bo'ldi. Jim, ovozingni chiqarma. Xo'p, mayli. Nimalar bo'libdi? Kimdir bizni politsiyaga sotib beribdi. La'nati. Ah, yo-ma-yo, jin ursin. Ay, kim bo'lsa ham o'ldiraman, o'ldiraman. Qilich bilan emas, o'z qo'llarim bilan. O'z qo'llarim bilan uni yo'q qilaman, yo'q qilaman. Ah, judayam yovuz ekansiz. Yo xudo, ukajonim, sen hali.